o'zbekona ziddiyat, issiqxonalarni sovuq urdi. Bu suratlarda O'zbekistonda ob-havo keskin sovishi bilan Samarqand viloyatidagi issiqxonalar ichida sovuq urgan pomidor va bodring ekinlari aks etadi. Mahalliy davlat xodimiga ko'ra, bunga gaz va elektr yo'qligi sabab bo'ldi. Bu esa Samarqand viloyati hokimi va viloyat prokurori nomiga bir tuman hokimi o'rinbosari qo'lidan yozilgan kafolatnoma. U yillik eksport rejasini 6.7 million dollarga yetkazishni kafolatlashini yozadi. Grafik ijrosi ta'minlanmagan taqdirda har qanday qonuniy chora ko'rilishiga tayyorman deya o'z kafolat xatini yakunlaydi bu xodim. O'zbekistonda qo'llanib kelinayotgan reja va buyruq iqtisodiga ko'ra viloyat hokimliklariga eksport va investitsiyani oshirish rejasi belgilanadi. Viloyat hokimi o'z navbatida shahar va tuman hokimlariga bu kabi rejani to'ldirishni buyuradi. Rejani bajarmaganlar jazolanishi aytib qo'rqitiladi. Paxtachi, Urgut, Samarqand tuman va Samarqand shahar yig'ilishdan chiqib kafolat xatini topshirish esingizdan chiqmasin. Kafolat xati tayyorlashda xorijiy investitsiya o'tgan yilgidan kam bo'lmasligiga e'tibor beringlar. Prokuraturadan tirimsiz telefon qilib so'ralyapti. Soat 4 gacha berilmasa chora ko'rilar ekan. Tezlashtirib beringlar. Tezlashtiringlar. Investitsiyalar va tashqi savdo vazirligi bilan prokuratura talab qilyapti. Buyuk xodimlar, yetib kelyapsizlar. Bu ketishda barchani buyuk kelajak kutyapti. Barchalaringiz kafolat xati bergansizlar. Prokuraturada ogohlantirish olgansizlar. Xulosa qilinglar. Bu chaqiriq va tahdidlar viloyat hokimi idorasidan tarqatiladi. Hokimning investitsiya bo'yicha o'rinbosarlari mana bunday grafiklarni ham yuritib, reja va buyruqni eslatib turadi. Qizil rangdagi tumanlar qattiq oqsayotgan tumanlar. Issiqxonada sovuq urgan ekinlarga qaytsak, o'z ismi sir tutilishini so'ragan tuman hokimligi xodimining aytishicha, eksportni ta'minlash yo'lidagi muammolar, xususan gaz va elektr uzatilishini ta'minlab berish haqida gapirilsa, bu shikoyatlar go'yoki havoga singib ketadi. Bizning esa hadeb eksportyorlarga borib, qancha qilasiz, yana qila olasizmi, tezroq qiling deb qistashdan boshqa qo'limizdan hech narsa kelmaydi. Qizig'i, tepadan to'xtamay muammolarni so'rashadi. Muammolarni aytsangiz, yechib bermaydi. Oddiy gaz, svet muammosini ham na hokimlik, na vazirlik, deydi u. Aftidan bu kabi ish uslubi eksportga to'g'anoq bo'layotgan yagona muammo emas. O'zbekiston qishloq xo'jaligi mahsulotlarini dunyo bozoriga eksport qilishga ixtisoslashgan Theodora Goods kompaniyasi rahbari Dildora Otajonovaning O'zbek kanalidagi chiqishida aytishicha, viloyatlarga markazdan qo'yiladigan reja tufayli hokimlar faqat o'z viloyatida qayd qilingan eksport firmalari bilan ishlaydi. O'zi reja bu yaxshi narsa, chunki har bir rahbar o'zini ishchilarini ishini natijasini reja orqali ko'ra biladi. Bizda ham eksportda shunaqa holatlar bo'lganki, deyarli hamma viloyatlarda bo'lgan holat, eksport paytida hokimiyat ishchilari kelib, balki bu tumandan eksport qilmaysiz, balki bu tumandan korxona ochib keyin eksport qilasiz deyishadi. Endi o'zingiz o'ylang, O'zbekistonda 12 viloyat bor. Demak, men 12 korxona yuritishim kerak ekan. Oxirida eksportchilarga taqilib qoladi va muammo tug'diradi. Lekin men bu hokimlarni xatosi yoki davlatimizni xatosi deb bilmayman. Bu tizimda bo'lgan bir xato. Xo'sh, nega buyruq va reja tizimidan voz kechilmayapti? Bizning mamlakatimizda o'ta markazlashtirilgan davlat boshqaruv tizimi joriy etilgan. Shu boshqaruv tizimida eng katta muammolardan biri yuqori tizim tomonidan kichik hududlarni faoliyatini nazorat qilish masalasi. Aynan shuning uchun ham bugungi kunda markazdan turib eksport salohiyatini nazorat qilish, eksport bo'yicha berilgan indikativ ko'rsatkichlarni bajarishni har bir hududdan, har bir viloyatdan, viloyat o'z navbatida rayonlardan, ya'ni hududlardan talab qilishi bu katta bir ko'rsatkichlardan biri. Chunki markazlashtirilgan davlat bo'lgandan keyin har bir hududda o'ziga yarasha KPI, ya'ni Key Performance Indicators, ya'ni asosiy yutuqlarini, indikatorlarini ko'rsatadigan bir ko'rsatkich bo'lishi kerak. Bugungi kunda shunday bir umumlashtiruvchi ko'rsatkichlardan biri bu hududda eksport salohiyati.
eksportni oshirish yoki eksportni ma'lum bir darajaga yetkazish bo'yicha bajarilgan erishilgan yutuqlarini nazorat qilish. Bu albatta sovet davridan qolib ketgan sarqit deyishimiz mumkin, lekin bunaqa nimani kinoya bilan, kritika bilan gapirish oson. Xo'p, boshqa qanday indikatorlar bilan hududlarni faoliyatini boshqarish mumkin degan savollarga javob berish juda oson emas. Masalan, aytishimiz mumkin. Nimaga hududdan elektr ta'minoti, gaz ta'minoti masalalarida so'ralmaydi? Bu nimaga bu masalalarga e'tibor berilmaydi deb aytish mumkin. Javob berish uchun nasl amrini aytish kerakki, gaz ta'minoti, elektr ta'minoti markazlashtirilgan vazirliklar tomonidan nazorat qilinadi va ular tomonidan hal qilish kerak. Hududlar faqatgina taklif berishi mumkin. Bizni hududda mana bunday imkoniyatlar bor va bunday talab bor. Mana bu imkoniyatlar yuzasidan kelib chiqib, mana bu talablarni qondirsa bo'ladi degan narsalarni aytish mumkin. Lekin bu ishlar qilinmaydi. O'zbekistondagi energiya ta'minotidagi uzilishlar nafaqat oddiy xalqning turmush tarzi, balki barcha turdagi ishlab chiqarish, xususan eksport ko'lamiga ta'sir qilmoqda. Markazdan ishlab chiqarish va eksportni oshirish tobora ko'p talab qilinar ekan. Buning uchun eskicha tepadan pastga tizimi o'zgarishga tayyormi degan savol ochiq qolyapti.